Talabchan bo'ling. Agar hayotingizda arzigulik qandaydir harakatni amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, siz talabchan bo'lmog'ingiz lozim. Odamlar o'zlari chindildan yoqtirmaydigan kasblar uchun tayyorlanib, o'zlarini xarob ahvolga soladilar. Bu qanaqasi? Siz yuzingizga tabassum yugurtiradigan kasbnigina haftasiga 7 kun bo'lsa-da bajarishni istashingiz mumkin. Odamlar o'zlari haqidagi tasavvurlardan kelib chiqib, harakatlarini amalga oshiradilar, biroq o'z bilimlaridan foydalanmaydilar. Siz uchun ahamiyatga ega bo'lgan narsalar haqida o'ylang. Shunday narsa haqida o'ylangki, u sizning hayotingizda o'z qadriga ega bo'lsin. O'zingiz egallashni istaydigan narsalar, jamiyat va oilangiz uchun ahamiyatli narsalar haqida o'ylab ko'ring. Bu narsalar haqida fikrlar o'y-xayolingizni egallashi bilan sizga aytadigan birinchi maslahatim shunday. Hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Oldindan kelayotgan vazifalarni qanday bajaraman deya ikkilanish shart ham emas. Siz o'z harakatlaringiz rejasini tuzing, o'z yo'lingizni toping va odamlarni o'ziga maftun eta oladigan inson bo'ling. Bu harakatlar ro'yobga chiqishi uchun siz o'z qalbingiz bilan zukkolik ila suhbat qura olishingiz kerak. O'z qalbi bilan suhbat qura olgan insonlarning ko'p qismi o'z g'oyalari va o'zining buyukligini butun umri davomida saqlagan va uni qabrigacha olib borgan insonlardir. Olamdagi eng boy makon bu oltin yoki olmos konlari joylashgan dunyoning turli burchaklari emas. Eng boy makon bu qabriston. Chunki qabristondagina hech qachon kashf etilmagan ixtirolar, hech qachon haqiqatga aylanmagan armonlar, hech qachon ortidan ergashilmagan orzu istaklarni uchratishimiz mumkin. Ko'pchilik insonlar orzulari ketidan yugurishga yetarlicha kuch topa olmaydilar. Keling, inson uchun orzularga erishishda nima talab qilinish haqida o'ylab ko'raylik. Nega insonlar o'z orzulari yo'lida o'zining bor kuchini sarflamaydilar? Birinchidan, qo'rquv bunga to'sqinlik qiladi. Qo'rquvning ikki turi mavjud. Biri muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqish va ortiqcha shovqindan qo'rqish hissi bilan tug'ilganmiz. Biz o'rganishimiz lozim bo'lgan narsa shuki, mag'lubiyatdan qo'rqish hissi doimo muvaffaqiyat bilan yonma-yon holatda turadi. O'zimning asosiy loyiham ustida ishlayotganimda meni ham shu qo'rquv hissi qoplagan edi. Yuzlashgan eng katta qiyinchiligim shu edi. Ammo loyiha juda katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Men esa tahlikaga tushgan va o'zimga ishonmasdan loyihani boshqalarga berib yuborgan edim. Mana shu qo'rquv ko'pgina insonlarni o'z maqsadlariga erishish yo'lidan saqlab turadi. Ular o'zlariga qulay yo'lni tanlaydilar va o'sishdan mutlaqo to'xtab qoladilar. Ular hech narsaga intilmay qo'yadilar va shundan o'zlari qoniqadilar. Maqsadlarimizga erishishdan saqlaydigan yana bir narsa borki, bu o'zini arzimas va ahamiyatsiz his qilishdir. Mana shu holatda ko'pgina odamlar to'xtab qolishadi. Agar orzuingiz ko'zingizga ahamiyatsiz bo'lib ko'rinsa, o'zingiz sezmagan holda tabiatingiz yomon tomonga o'zgaradi. Ishlaringiz muntazam orqaga surila boshlaydi. Vaqtni bemaza narsalarga sovura boshlaysiz. Hayot shunday yaralgan. Nimadir doimo bizni maqsadlarimizdan saqlab turadi. Biz esa juda ko'p vaqtimizni boshqalardan shikoyat qilish va ularni ayblash uchun sarflab yuboramiz. Hayotga va orzularingizga qarata ha deya olishni o'rganishingiz lozim. Noma'lum kelajakka qarab ha deya oling. Orzularingizga erishish uchun asosiy kalit vazifasini o'taydigan o'z potensialingiz, kuchingizni ishga soling. Siz buyuk hayotingiz tomon ildamlayapsiz. Siz o'tmish haqidagi o'ylardan voz kechib, insonlarga ko'maklashishni boshlang. O'z kelajagini yaratayotgan odamlar ayni bugun harakat qilmoqdilar. Sizga bir sirni aytay. Tarix insonlar tomonidan o'rganiladi. Biroq u yaratuvchanlik qobiliyati bor odamlar tomonidan yaratiladi ham. Men barchani birdek sevaman. Mana shu haqiqiy muvaffaqiyat kalitidir. Siz meni xafa qilishingiz, ko'nglimni qoldirishingiz mumkin, ammo bu menga o'z ta'sirini o'tkaza olmaydi. Men bularga qarshi hech qanday qo'pol gap, javob qaytarmayman ham. Men shunchaki barchani sevaman va bu muhabbat birlik va tinchlikni olib keladi. Insonga katta quvvat bag'ishlaydi. Hayot oldinda pul muammolarini unuting. Bular bari arzimas. Nima bo'lganda ham qachondir bu pullarga erishamiz. Hech qanday bahonalar yaratmang. Birovlar qanday o'ylashiga e'tibor qaratmang. Orzuingiz amalga oshmasligi mumkinligi to'g'risidagi boshqalarning fikrini bir chetga suring. O'z-o'zi bilan kurashadigan inson eng kuchlisidir. Siz diqqatingizni bir nuqtaga jamlang va hech qachon taslim bo'la ko'rmang. Orzularingizni hayotda amalga oshirish kaliti faqat o'zingizsiz. Doimo birinchi pog'onada turing. Albatta, iqtidor muhim emas demayman, lekin qobiliyatdan tashqari o'zingiz qilishingiz kerak bo'lgan mehnat ham mavjud.
Ko'pchilik insonlar shunchalik salbiy fikrlarga to'laki, ular go'yoki zulmat ichida adashib qolganlar. Buyuklar esa boshqalarda uchramaydigan xislatga ega bo'ladi. Oila a'zolarim qatnashadigan seminarlarim va kitoblarga pul sarflashim sababli meni tentak deb hisoblaydilar. Mendan qachon to'xtamoqchisan deb so'rashganlarda, o'lgan kunimda deya javob qaytaraman. Buyuklar o'zgacha fikrlaydi. Narsalarga o'zgacha nazar tashlaydi. Dunyoni boshqa ko'z ila ko'radi. Ular hayotga umuman boshqa tomondan qarashni biladilar. Insonlar o'z harakatlaridan to'xtagan zahotiyoq hayotga taslim bo'ladilar. Kuchingiz kam qolganida nima qilishingiz to'g'risida o'ylab ko'ring. Hayotim davomida ba'zi paytlari menga ham yordam kerak bo'lgan. Xuddi Einsteinga ham yordam kerak bo'lganidek. Men sizni olqishlayman. O'zingizda kuch topganingiz va uzoq masofalarni o'tib shu yergacha kelganingiz uchun, pulingizni o'zingiz uchun sarflay olganingiz uchun olqishlayman. O'z tajribamdan kelib chiqib ayta olamanki, siz tanlanganlardansiz. Bajarayotgan ishlaringizda buyuklik mavjud. Harakatlaringiz boshqalarnikidan o'zgacha. Agar siz bularga erisha olsangiz, siz omadga ham, muvaffaqiyatga ham erishasiz. Hayotni seva boshlaysiz. Chunki unda siz xohlaydigan narsalar mavjud bo'ladi. Kelasi safar kuchingiz kam qolganida nima qilishingiz to'g'risida yaxshilab o'ylab ko'ring. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurjahon Media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.